Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 8-may, haftaning payshanba kunidagi chiqayotgan g'ishtlarimizni holatlari. Ko'rib turganlaringdek, ko'pchilik sarig'idan so'raganlarga mana, Xudo xohlasa, g'ishtlar ajoyib, nihoyatda chiroyli sariq chiqyapti. Hozir yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Eslatib o'tamiz, manzillarimiz Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Navbahor qishlog'ida. Ko'rib turganlaringdek, bu yerda ikkita xumdonimiz bor. Bu birinchi zavodimiz bo'ladi. G'ishtlarimiz razmerlari standart. Kichkina обычный g'ishtlar ham deyishib qo'yadi. Eni 6,3 chiqadi. Ko'pchilik shu sho'ri bormi deganlarga, Xudo xohlasa, sho'rlashgani yo'q. Sanoqlari muammo bo'lmaydimi deganiga, sanog'iga garantiya, bo'linib ketmasligiga garantiya beriladi. Sho'ri, Xudo xohlasa, chiqqani yo'q. Ozmoz bo'lishi mumkin deb aytilmoqda. Hozir ikkinchi xumdonimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana yaqindagi holatlari g'ishtlarimizni. Mana taklangandagi holatlari. Hozir bu 10 mingtalik mashina.